man aytmoqchi bo'layotgan gapim foydali bo'ladi chunki ichimizda bo'ydoq yigitlar ko'p ekan endi uylanadigan mayli shu uyatmasdan bir hukmni aytamiz yaxshi manfaatli bir savol berilib qoluvdi haligi kuni bir yigitimizdan qor aka kelin va kuyov o'sha birinchi kecha deydi goshana kirganda nima qilish kerak shuni bitta aytib bersangiz deb qoldi ho'p kelin kuyov go'shankaga kirgandan keyin avvalo haligi go'shankadagi begona ayollarni haydab chiqarish -ke kerak birinchi qiladigan ishlaring shu bo'lsin chiqarib olinglar nima qiladi u uyni yani poylab boshqa qilib to'g'risida ba'zi bir diyorlarda haliham urf shu narsa hali ham urf nima qiladi u chiqarib oling bo'ldi sizni mahramingiz sizni ayolingiz siz ersiz u xotinsiz bo'l chiqarib yuborish kerak begonani alhamdulillah yo'q bo'lib ketdi bir davrlar ko'r bir davrlarda ko'rgan edik o'sha şey, kelin kuyovni spalniysigacha kuyov bolani o'ttoqlari olib kirib yotkizib ustiga to'shaklarni nima qilib yotkizib unaqa qilib yopib faraz qiling to'shakni tagida kelin kuyov yotibdi bitta ikkita o'toqlarni dumalab qarang shu narsalar yo'q ya bo'lib ketdia xudoga shukur yo bormi yani ba'zida uchrab turibdi ekan bu juda yomon narsa mana bugun to'yiniz tugadimi hamma o'ttoqlarizga do'stlar rahmat xudo rozi bo'lsin yaxshi kunlaringizda xizmat qilay deb ollohi akbar hammasiga patani bering bo'ldi o'zizka qoling to'yiz o'tdi bo'ldi endi nima qiladi o'tqlar hammasi ketsin o'sha chaqirganda sen sein kelindog kirib ketaverasiz bor narsada endi aytish kerak bor narsa endi kuyov bola kirib ketsa bitta ikkita ahmoq o'ttoqlari orqadan aylanib o'tib duol tepishar ekan kelib chiqdi bu musulmonchilikda bormi shu narsa ba'zi sahobiylar uylansa payg'ambar alayhissalom bilmay qolar ekanlar falonchi uylandingmi desalar ha yo rasululloh uylandim dekanaqaran to'y shunaqa kamtarona o'tib ketadigan narsa to'y nikoh biz uylansak butun vodiy eshityapti butun shahrimizga viloyatimizga e'lon qilmasak bo'lmaydi vertolyotda yurib ikki mingta odamga xat tarqatmasak ko'nglimiz joyiga tushmaydi sahobalar payg'ambar alayhissalomi chaqirmasdan to'y qilib qo'ya qolishgan ko'ryapsizmi to'y degani hamma kelsin degani emas to'y degani butun mahalla ko'chib kelsin degani emas kamtarona o'lsin kuyov bola kirib ketdi bo'ldi tinch qo'ying orqasidan o'tib duvolni tepar ekan ertalab u eshigini tagiga axlat to'kib ketar ekan kelin chiqib shipiradida bechora aka yangi kelin sahar shunaqa urf odatimiz bor mayli bu shariatga zid emas kelin kuyov sahar chiqib o'sha kuyov bola suv sepib berib turadi kelin shipirib qo'yadd bu o'z bekona bitta urfimiz bu bu o'zi shariatga zid keladigan narsa yo'q faqat kelin tashqariga chiqqanda nomahram boshqa bir erkakni unga ko'z tushmasa bo'ldi saharda o'zi hech kim ham bo'lmaydiku boshqa kuyov bolalar kuyov bolani o'rtoqlari ahla tokib g'ozonlar keqozonlar tibshu yo'qotaylik bu ahmoqlik bu yosh bolalik bu qilmas kerak buni duol tepib boshqa qilib ana endi mana kuyov bola o'zi kirib ketgandan keyin bo'ldi er xotin ular o'rtalariga nikoh o'qilgan bir birlariga halol payg'ambar alayhissalom aytdilarki ana shu kunni shukronasi evaziga ikki rakat o'zingiz ham namoz o'qing kuyov bola namoz o'qisin va orqada kelin ixtio qilsin siz imom bo'lib ikki rakat namoz o'qinglar deganlar payg'ambar sunnat bu namozdan keyin jamiki ko'nglizga kelgan duolarni o'qiyverasiz falon duoni o'qisin pismadon duoni o'qisin degan narsa yo'q sizga nima kerak o'sha kunga xudoni farzli kerak aollohdan farzand so'rang baxti iqbol so'rang shu yangi boshlagan hayotim barokotli bo'lsin fayzli bo'lsin ilohim qo'sha qaray allohim shu Şu... yaxshi er bo'lay ayolim yaxshi zavja bo'lsin manga xotin bo'lsin deb o'sha yerda erinmasdan erinmasdan duo qiling duoyingiz ijobat bo'lib turgan payt bo'ladi kuyov bolalar ana kelin kuyov ikki rakat namoz o'qigandan keyin yana bitta payg'ambar alayhissalomdan bir buyruqlari bor degan tavsiyalari bor kuyov bola o'ng qo'lini demak kelinni peshonasiga qo'yadi peshonasiga duo qo'yib duo qiladi qiladiasaluka min khayriha. ey ollohim man bu ayolimni yaxshiligini va bu ayolimni xilqatini yaxshiligini so'raymanbu ayolimni yomonligini va bu ayolimni xilqatidan keladigan yomon xulqi yomon gaplari shundan panoh so'rayman deb kuyov bola ayolini peshonasini ga ja, o'ng qo'lini qo'yib o'qisin deydi yigitlar e yodlab yodlab olish kerak buni yodlab buni bilish kerak b ulanayotgan yigit uylanayotgan yigit buni bilishi kerak mana birinchi kechada qilinadigan sunnatlar shu shuni qilishimiz kerak endi oxirgi paytda mana shu yoshlarni o'rtasida chilla degan narsa bormi yo'qmi degan savol judayam ko'p o't ko'tarilyapti kun tartibi masalasigacha ko'tarilib ketdi bu mavzu qora aka qayerga borsam kuyov navkarlar qora aka chilla bor narsani chilla bor narsani a chilla bor narsada to'g'ri shariatda buni bir payg'ambar alayhissalom qilibdilar sahobalar qilibdilar degan narsa yo'q shariatda bir bunga dalil asos kelmagan lekin yaxshi eshitib olaylik chilla saqlashlik foydani xoli emas yaqinda bir roqiy yigit bilan gaplashib qoldim roqiy degani haligi jin tekkan nazar tekkan sehrlanib qolgan bolalarniga dam soladigan haqiqiy shariatga muvofiq dam soladigan haqiqiy kitobiy qur'on bilan unaaaii qora tov'uq so'ysin qonini palon joyga tekizsin qabristonga borib ko'msin deydiganlardan emas haqiqiy chin shariatda qanaqa talab qilinayotgan bo'lsa xuddi shunaqa odamga dam soladigan yigit shu narsa haqida nima deysiz deb so'rasam uor aka dedi asosi bor ekan buni chilla chunki uchta odam chilla saqlasin deyilibdi qarang birinchi kelin kuyov ikkinchisi haj umradan kelgan odam uchinchisi farzand dunyoga keltirgan ona sababi kitobda o'qigan joyim bor bir joyda ko'rgan joyim bor bu mana shu uch toifa inson ya'ni kelin kuyov haj umradan kelgan va farzand dunyoga keltirgan ayol bular uchovlari alloh taolo gunohini kechirar ekan bular bu toifa insonlarni jamiki demak o'sha şey gunohlardan fog'riq qilib yuborar ekan yani alloh taolo shaytonni maqsadi nima bir bandani rosa gunohkor qilsayu olloh bir kechada u bandani gunohini kechirib kechirbyuboradigan bo'lsa ana shu bandani endi yana gunohkor qilaman deb olishar ekanda o'sha şey inson bilan o'shaning uchun aytilar ekan kelin kuyovha chilla saqlasin o'shaning uchun aytilar ekan haj umradan kelgan odam kechasi ehtiyot qilib tursin o'zinideb endi bu degani ko'chaga chiqsa bir jin cholib ketar ekan u bo'lib ketadikan bu bo'lib ketarekan degan narsa yo'q unaqa qo'rqib qolmasin zarurat bo'lsa chiqsa bo'ladi lekin o'zi yaxshi ham emasda endi qirq kungacha ham kelinni oldida bo'lsa to'g'rimi yaxshimi yaxshimio'yl kuyov bola kelinni oldida bo'lsa u kelin begona xonadonga borgan u joyga o'rganib kungacha kuyov bola to'yini ertasiga oshga qarab ketib qolsa qani bo'lmaydida endi choyxonaga qarab ketib qolsa hop suvqat topolmadilaring hamma qati muzlab bo'ldi yo'q deyishga ham hol qolmadi